Mening faoliyatim tugagani yo'q. Tez orada kariyeram tugar balki. Siz hali meni bilmaysiz. Bor hayotim bilan kurashishim kerak edi. Hech kim menga ishonmadi. Shuning uchun o'zimga ishonch muhim bo'ldi. Ba'zilar meni sindirishga uringan. Lekin ular xato qilishdi. Men yanada kuchliroq bo'ldim. Ba'zilar mendan foydalanmoqchi bo'ldi ham. Ular meni yanada aqlli qildilar va endi meni tugadi deb o'ylarsiz. Ularning barchasiga aytar so'zim bor. Men sizlarga o'xshamayman, chunki men siz emasman. I am Doston Tursunov. Men faqat yuqoriga intilmoqdaman.